и Брэдли Дюня. И Брэдли Дюня, яны 3 тараф фильмимиз яратишда мақсадимиз ҳозирги кунда. Тушунмадим, қанақа мошина ҳақида гапиряпсан, а? У мошина меники. Нима деди, бу фильм жуда ҳам биз учун машаққатли кечди. Аввалонбор режиссёрга мен там бердим, ишлари ҳам жуда ҳам профессионал даражада. О! Аёлларнинг шайтони. Ман исмим Кабул Фаврор, ман Ибратли дунёда ишладим. Бу фильм нима десам болади? Рачоб ишланди. Номи Учталоб. Бахром Бобобеков режиссёр. Биз ўша карантин ўтгандан кейин қиш ойларида олинамиз. Ибратли дунё. Мен бирдим. Ҳозир кўп ёшга биз бўлди бўлсин деган ҳолатда бу фильмни ишрок этдим. Режиссёрга омад тилайман. Kelajakda yana bundan ham zo'r film chiqasin. Bu filmga o'zingiz o'z fikrlaringizni bilib izoh qoldiringlar. Kommentarimiz bor. Mayli, barchalarga omad tilayman va sizni Ibratli dunyo filmimizni kuzatib boring. Va like bosishingiz kerak. Ibratli dunyo. Sizda ayollarda deb qancha ayollarning yuzi yerga qarab qolyapti? Hayotiy voqealar boy bo'ldi. Shu bu filmni ko'rsang, ko'ring, siz ham o'z fikringizni bildiring, izoh qoldiring, siz ham o'zingizdan bir kerakli xulosani chiqara olasiz degan umiddamiz. Shu maqsadda chiqardik. Siz ham balkim alohida e'tiborsiz qoldirgan narsalaringiz bo'lsa, o'z fikringizni yozib qoldiring. Inobatga olamiz biz ham. Ibratli dunyo. Kimsiz kelgansan, u dunyoga ham kimsiz ketqazib olardi, tushundingmi? Assalomu alaykum. Men hozirda Turkiyadaman. Bizani ijodiy guruh bilan Ibratli dunyo nomi ostida olingan chiqaroq telegrammamiz tez kunlarda tomoshabinlar e'tiboriga havola etilmoqda. Bundan ko'zlangan bizning maqsadimiz xalqimizga oilada kelib chiqayotgan nizolar, tortishuvlar, xiyonatlar, shu qatordagi bir qator masalalar olib chiqishga harakat qildik. Bunga baho berish aziz tomoshabinlar, ya'ni sizlarda, ko'ring, baho bering. Sen kimsan o'zi menga bunaqa gapiradiki? O'ynashimisan? Hali sen pulim yo'q deb o'ynashinga mashina olib berdingmi? Ibratli dunyo. Film real voqealar asosida suratga olingan.